Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz sizlar bilan Growatt Xitoy versiyani Wi-Fi'ni ulashni ko'rib o'tamiz. Monitorimiz yo'q. Shu fazamiz kirdi, плюс-минус tokimiz kirdi. Shu yerda ahamiyatga olib qo'yamiz. Bizda плюс-минус kabel teskari, chunki kabelimiz biroz yetmay qoldi. Buning uchun bizga qog'ozda ko'rsatib qo'yilgan programmasini tortib olishimiz kerak. Qolganini men ekran запись bilan davom ettiraman. Bizga buning uchun Shine Phone degan programma kerak bo'ladi. Bu yerga kirib turib, birinchi bo'lib register tugmasini bosamiz. Xo'p, joylashuvimizni tanlaymiz. Biz hozir O'zbekistondamiz. O'zbekiston va username Growatt. Paroliga ham Growatt yozib qo'yamiz. Buni login parolni o'zinglar sozlashinglar mumkin. Men o'zim esda qolarli qilib yozyapman. Growatt, email address yozib bo'ldim. Send verification code qilamiz va галочка qo'yib qo'yamiz. Shunday qilib emailga o'tsak, bizga kod kelgan bo'lishi kerak. Xo'p, keldi. 66 39 10. 66 39 va 10. Keyin registratsiya tugmasini bosamiz. Parolni biroz boshqacharoq qilamiz ekan. 1 va 1. Uz Growatt uz qilamiz. Mana saqlanib qo'yib, plant name deyapti. Growatt 25 KTL. Xo'p, bu yerda planeta nomini so'rayapti. Men Growatt 25 KTL qilib qo'ydim. Datani so'rayapti. Dataga ok qilib qo'yamiz va shahar joylashuvimizni so'rayapti. Joylashuvimizga o'zimizni lokatsiyamizni kiritib qo'yamiz. Xo'p, keyin time zona turaveradi. Bu yerga quyosh panelimiz quvvatini yozib qo'yamiz. Biz deylik 10 kilovatlik quyosh panelini ishlatamiz. Plant type turaveradi. Xo'p, endi add plant qilamiz. Va bizdan Wi-Fi'da ulashimizni so'raydi. Wi-Fi'da QR kodi bor. QR kodini skanerlaymiz va confirm qilib turib standart modga kiramiz. Next step va next step qilamiz. Parolni kiritamiz. Ulanib turgan Wi-Fi'mizni paroli ABS 123 ABS. Bu bizning Wi-Fi'miz paroli. Sizlar o'zinglarnikini yozasizlar va konfiguratsiya boshlandi. Video pauzada bo'lib turadi. Hop. Mana biroz kutib turamiz. Ulandi va monitoring ham boshladi.